Bu hayat yildik o'tar, goh baxt, goh g'am tutar. Kimgadir omad berib, kimnidir shoh, kimni esa gado qilar. Kimdir Alloh berganiga shukr qilib yashaydi, kimdir sandiq tillosi ham yetmaganga o'xshaydi. Kimdir paxsa uyda baxtga to'lib umr o'tkazar, kimdir saroy qurib unda yolg'izlikda taxshaydi. Bir kam dunyo deydilar ki uni kami to'lmagay, bu hayotda shukr qilib yashagan kam bo'lmagay. Peshonangga yozilgani taqdiringa bitgani, urinma ko'p bo'lar axir yaratganni aytgani. Urinma ko'p bo'lar axir yaratganni aytgani. Alloh berganiga shukr qilib yashaydi, kimdir sandiq tillosi ham yetmaganga o'xshaydi. Kimdir baxsa uyda baxtga to'lib umr o'tkazar, kimdir saroy qurib unda yolg'izlikda taxshaydi. Peshonangga yozilgani taqdiringa bitgani, urinma ko'p bo'lar axir yaratganni aytgani. Urinma ko'p bo'lar axir yaratganni aytgani. Nargiz, qara, primoydamiz. Voy, ne kemading? Qalaysan, yaxshimisan? Qara, Nargiz, kemaganingga darsdan qochdingiz. Salom, Ilhom 777. Qalaysiz? Qo'lingni ko'tar, var. Qalay. Yigiting bormi, etvor? Voy, yigitlardan nechta? Ha, bor, yetarlicha. Bu chempion, xudo xolasa ko'rasan. Bitta urushda qochiradi. Nega o'zi darsdan qochdingmi? Lyuboyim bilan gaplashdi. Bu eshitmayapsizlarmi? O, Bekaliyev, borib oping yoki singlingga aytgan. Menga unaqa gaplaring qilmagan. Bundan zo'ri yo'q mahallada. O'qisanglar bo'lmaydimi deb qolasan, aqlli. O'zingchi. Kerak bo'lsa o'zing o'qib olgan maylimmi? Aqllilik qilmagan menga, tushundingmi? Buni laqabi Bruce Lee. Bruce Lee. Ne qara? Ha, napa? Nima bo'lyapti? Bittasi asab buzyapti deb, premoyda. Aqllilar ko'pda. Aqllilar ko'payib ketyapti. Bilasan-ku. Nechta odam seni kuzatyapti? 40 ta. 40 ta? Namuncha kam. Meni 10 mingta do'stim bor. Premoy qilganimda har safar 300 tadan ortiq odam ko'radi. Va menga qara. Nechta do'stim bor deding? Nima edi? 10 mingta. Nima? 10 mingta? Ha. Bu haligi do'stiya deganing do'st deganimi? Shunaqa. 10 mingta? Ha, 10 mingta. 10 mingta dushmaning bo'lishi mumkin. Lekin do'st bitta bo'ladi. Qiyomatli do'st. Tushundingmi? Mana meni shunaqa do'stim bor edi. Afg'onda xizmat qilganimda menga kelayotgan o'qqa ko'ksini tutgan do'stim bor edi. Mana buni do'st deyiladi. Rasming chiroyli chiqibdi, katta bo'lding. Chochingni qanaqaga bo'yading? Ertaga o'lganingda o'sha 10 mingta do'stdan qaysi biri kelib seni tobutingni ko'tarar ekan? Ha? Yana nechtasi seni haqqingga duo qilar ekan? Keyin haligi nimalar boru? Bunday bosadigan. Like. Yurakcha. Like, like. U do'stlik emas. Do'st seni yoningda tura oladigan odam do'st. Tushundingmi? Senlarchi? Ertaga birovni uyiga kelin bo'lasanlar. Uyalmaysanlarmi? Meni mingta odam ko'ryapti deb xursand bo'lyapsanlar. Ha? O'zlaringni bozorga solib, ha? Uyat emasmi? Ha? Uyat emasmi? Bo'ldi, mana tushundik hammasini. Seni egaing bor yo'g'i bitta bo'ladi, bitta. Ketdik, tushundingmi?
bo'ldi. Bor yo'g'i bitta bo'ladi. Ering. To'g'ri aytibdilar lekin. To'g'ri. Qo'y. Bitta. Bitta, bitta amaki bo'ldi. Qo'y, yur, ketdik. Kechirasizlar, Mardon aka. Haligi nogiron yigit bor edi-ku. O'tgan oy unga bag'ishlab xayriya e'lon qiluvdik. Shu hafta operatsiyaga kirish kerak ekan. Bizga iltimos nima bo'ldi deb kepti. Nima qilamiz? Kech pul tushibdi. 120 million. 20 million beribor. Lekin uni operatsiyasiga 70 million ketar ekan. Kam emasmi? Yoningdan qo'shib ber kam bo'lsa. Tushundim. Ey. Ma. Qolgan pulni mana bu hisob raqamga tashlayver. Tushunarli. Ey. Mardon aka, qanaqa pul? Qanaqa hisob raqamga? Ano manjala qigadi. Og'zini yummasam uyimgacha keladi. Meni sharmanda qiladi. Qiziqsiz, Mardon aka. Shu manjalaqini deb shunchalik his qilasizmi? O Furqat. Uni qo'lida sen bilan meni yo'q qilib yuboradigan tuzlari bor, tuzlari, tushundingmi? Tutqich bermayapti-da. Ushlasam, dumini yulib olaman. Furqat, sen uni ushlab dumini yulguningcha u bizni patimizni yulib tashlamasin. Harakatingni qil. Xavotir olmang. O'tirmaysanmi endi? Xullas, biznes boshlamoqchiman. Yordam berasanmi? Bo'ldi, gapi o'rta. Qanaqa biznes qilmoqchisan? Hozircha bu sir. Shu yerda tushaman. Olib kelib qo'yganing uchun rahmat, o'rtoq. Bu yoqqa o'zim. Bo'pti, o'rtoq. Yaxshi aytib olgin. Bo'pti, o'rtoq. Aytgancha. Ha? Mana bu xamir uchidan patir. Xo'p, rahmat. Timon, ishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Qayerlarda yuribsan? Otam chaqirgandilar. Ana, seni kutyaptilar. Bora qol. Assalomu alaykum, ota. Ha oğlum, geldiğimi? Yaxşı mısınız? Yaxşı mısan? Yaxşı, rahmat. Kanı otur. Otur. Hoş. Kolejde işler kalay. Hamaz joyda otam. Katta partiyaga buyurtma bor. Senga ishonaman. Senga ishonganim uchun ham o'g'lim deganman. Shu desang, yangi ish boshlamoqchimiz.
Nima ish ota? Senga mos ish. Ha. Uddalashingga ishonaman. Srebaski. Hozirgi kunda internet televideni orqali xayriya pullari yig'iladi. Biz singarimi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Faqat bunda bir farqi bor. Bizning xayriya fondimiz bizning oilaga foyda keltiradi. Qolganlari muhtojlarga, nochorlarga. Sen shunday qilishing kerakki. Tushunmadim ota. Qana qilib? Xayri orqali pul yig'layotgan muhtojlarga go'yoki yordam ko'rsatish maqsadida hisob raqamiga ozroq pul tashlab berasan. So'ngra kattaroq mablag' tashabochiligini aytasan. Lekin pul o'tmayotganini bahona qilasan. Uni o'tkazish uchun karta pingodi kerakligini aytasan. Kodni olishing bilan undagi barcha pullarni men aytgan hisob raqamiga o'tkazasan. Aylantirasan va o'zimizga tushirasan. Tushundingmi? Pulga muhtoj. Nochorlarni, bemorlarni tunaymiz demoqchimisiz? Menga ko'p savol bermasdan aytganini qil demoqchiman. Tushundingmi? Men bunchalik xudbinlikka bora olmayman ota. Qo'limdan kelmaydi. Yotar joyingga tirrancha. Ota-onang sendan kechib axlatga uloqtirganda men seni boqib, o'stirib, katta qilsam-u rahmat deyish o'rniga qo'limdan kelmaydi deyapsanmi? Nima deysiz shu ota? Men senga borib odam o'ldir dedimmi? Senga shunchaki pul topish yo'lini o'rgatyapman. Gap millionlar haqida. Kunda kayf, atrofing to'la jononlar. Shunday. Lekin sen meni to'g'ri tushun. Bunday imkoniyatni o'zingni haqiqiy otangam yaratib bera olmasdi. Tushundingmi? Meni kechiring ota. Boshqa takrorlanmasin. Ishga kirish. Hozir mana ketyapman. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kiringlar, keldik, keldik mana. Rahmat. Bu jon qarang. Voy, kim olib berdi? Buncha chiroyli. Ular. Amakiga rahmat dedingizmi? Rahmat dedi. Mayli, sevinch. Ertagacha. Qani amaki bilan xayrlashingchi. Xo'p, ertagacha. Yaxshi boring. Ertalab soat 8 dan kech qolmang. Yo'lingiz bexatar bo'lsin. Xayr. Xo'p. Mana biz keldik, oyijonisi. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy, yaxshi keldingmi? Ha. Voy. Qarang. Kim sana nima oldi, qizing? Asror akam. Asror aka? Qani, o'tir ona qizim. Kiyimlaringni yechib qo'yaylik qizim. Somsang pishib qoldimi? Pishdi, qolganini tayyorlayapman.
Juda bir ma'qul yigit ekan o'zi ham. Kim haqida gapiryapsiz? Ha, shofyor bola haqida gapiryapman. Ha. Juda ham bolajon ekan. Sevinchga doim bir sovg'alar olib beradi. Mayich qizim. Rahmat. Sevinch ham shukullarda xushchaqchaq yuribdi. Ota mehrin sog'inganga o'xshaydi. Keling ona, shu haqda gaplashmaylik. Undan ko'rasi? Mana bu somsadan yeb ko'ringlar. Ha. Olinglar. Somsadan ol qizim. Ha. Bir psixolog topdim. Shunga borib kelsa yaxshi bo'larmidi? Onajon, meni sog'lig'imdan xavotir olmang. Somsadan yeyla, yoqimli ishda. Rahmat. Ol qizim. Ol. Kechirasiz. Xo'p, nima gap? Assalomu alaykum Fayz aka. Va alaykum assalom. Sizga bir iltimosim bor edi. Xo'sh, eshitaman. So'rash noqulay-u, lekin bir iltimosim bor edi sizga. Xo'p, nima gap, gapir. Imkoni bo'lsa agar. Nimani? Nima deysiz shunga? Nima gap? Aytchi. Kelanib turibman. Kelamay, gapir. Menga qiz boshim bilan noqulay-u, lekin so'ramasam bo'lmaydi. So'ra. Noqulay bo'lma. Menga pul kerak edi. Oyligimni oldindan olmoqchi edim. Qanaqasiga ishlamagan odamga oldindan pul berish mumkin? Juda ham zarurlatida. Nima qilmoqchisan o'zi? Dadam uchun kerak edi, agar imkoningiz bo'lsa. Yo, bera olmayman. Mijozlar yo'q-ku hozir, ko'rib tursan. Bir ikki kun o'tsin-chi, balkim biror yo'lni ko'rarmiz. Rostdan ham imkoningiz yo'qmi? Yo'q. Tushunarli. Rahmat. Xo'p. Qormaydi. Voy. Kechirasiz. Bu joyni men band qilgandim. Lekin bu yerga band deb yozilmagan. Ya, siz assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling. Siz xush kelibsiz. Yaxshi yuribsizmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi. Men kiyimlarimni elib kelguncha siz bu yerga o'tirib olibsiz. Kim ekan deb hayron bo'ldim. Aytgancha, ana kunga yordamingiz uchun rahmat. Yo, qo'ysizchi, bilasizmi? Men o'rnimda boshqa odam bo'lganda ham shu ishni qilgan bo'lardi. Assalomu alaykum Jasur aka, yaxshimisiz? Iya, Guli, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Sog'liging yaxshimi? Abbos aka ham yaxshi yuribdilar? Yuribdilar, yaxshi, rahmat. Bilasanmi? Men bularni joylariga o'tiribman. Menga boshqa joy qilib bera qol. Yo, yo, xijolat bo'lmang. Dugonalarim kelguncha o'tirib turavering. Qolaversa, ana kunga yordamingiz uchun men sizni qahva bilan mehmon qilaman. Qandoq bo'lar ekan? Juda zo'r bo'ladi. Odam xijolat qildingiz-ku? Xijolat bo'lmang. Aha, unda men sizlarga qarash uchun odam chaqiraman, xo'pmi? Yo'q, iltimos. Bizga siz qarab boring, agar iloji bo'lsa. Yaxshi bo'lardi. Xo'p. Unda menga bitta amerikano. Xo'p, sizgacha. Menga. Sizga? Menga ham shunaqa. Bo'ldi. Bo'ldi. Yaxshi. Siz bilan ko'rishganimdan xursandman. Assalomu alaykum, Rustam aka. Va alaykum assalom. Gulnozaxon, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nimasini aytasiz? Kuni bo'yi kir yuvib charchadim. Voy! Kir mashina buzilib qoptimi? Yo'q, kir mashina buzilsa qana qilib yuvaman? Ha, ya.
kellemge kemapti. Hali siz kirmoshinada kir yuvib charchab qoldingizmi? Amuni nimasi qiyin? Voy, sizga gapirish oson. Kir mashinada kir yuvish bilasizmi qanchalik mashaqqat? Oldin birinchi kirlarni yig'amiz. Tog'oraga sol. Tog'orani kir mashinani oldiga obor. Eshikni och. Ichiga bitta, bitta. To'g'ri. Tashlashda qancha mashaqqat bor. Bo'ldi. Men ham xuddi shunaqa azoblanganman. Yo'q, mana ayniqsa shu kir yuvganimda. To'ydan oldim. Uni kir mashinaga tiq. Uke o'n tomondagi tugmasini bos. Uni yarim soatga qo'yaymi yoki 20 daqiqaga qo'yaymi? Qaysi biriga qo'yib o'yla uni. O'ylaguncha miya achib ketadi. Keyin u yarim soat aylanadi. Uni kut. Azob, sabrsizlik bilan mana shu yelimga kelardi. Ko'rdingizmi qanaqa? Ana keyin to'xtat. Uni ichidan ol, bitta, bitta hovliga ochib, il bittalab. Azob. Juda ham azob. Onalarimizga haykal qo'ysak arziydi. A? B? Qanaqa bi? Qanaqa bi? Oddiy bi? Bunaqa kichkina bi? Qimmatammas. Tejamkor. Arzon bi? Gulnoza bor-ku? Gulnozadagi bi-da. Mana Gulnoza ichida bi bor. O'sha bi. Gulnozadagi bi? Gul? No? Za. Gulnozada bi yo'q-ku. Bilaman. Xullas, o'sha kungi voqeani sizga aytib beradigan bo'lsam, taqdir deganimikin. Mana. Rahmat, Gudi. Yana biror narsa kerakmi? Yo'q, hozircha kerak. Unda chaqirasiz. Chaqiramiz. Bilasizmi? Anchadan beri sizni kuzataman. Bu yerga ko'p kelib turasizmi? Ha. Sizga qo'ng'iroq bo'ladi. Alo. Ichkaridaman, qayerdasiz? Hozir chiqaman. Xo'p. Bo'lmasa, men bora qolay. Siz bilan suhbatlashganimdan juda ham xursandman. Men ham xursandman. Ko'rishguncha deb qolaman. Mayli, yaxshi o'tiring. Sog' bo'ling. Xo'p. Bilar eding ku bergan edim senga borib Nechun seni ko'rmay keturman bu dunyoga Kerak emas shahlo ko'zlaring Kerak emas sumbul sochlaring Qalbim uchun kifoya sening shirin so'zlaring Yaxshi o'tirdingizmi? Rahmat. Bu sizga turing. Sog' bo'ling. Ko'p pul berib yuboribsiz. Mana qarang, pulingiz ortiqcha ekan. Men ko'p berganim yo'q. Bu xizmat haqqingiz. Oling o'zingizga. Yo'q, bu sizning pulingiz. Men ololmayman. Chin ko'ngildan berdim. Bu yerda ko'p-ku, sizning pulingiz bu. Hech qachon birovga ojizligingizni ko'rsatmang. Ko'rishguncha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan, Singuljon? Yaxshiman, aka. Hammasi joyidami? Hammasi joyida. Ketdik. Men qara. Odamlar o'zi 100 ming so'mga ovqatlansa yoki ofitsa, shunga 500 ming choychaqa berish qiziq-a?
judayam qiziqarli. Judayam qiziq bo'ladi-da. Men qara, gapimni eshitibsan o'zi? Eshityapman-ku. Men qara, o'zi sochlarimni qachon jo'nating? Qo'y sen-chi, bo'ladigan mavzu haqida gaplashaylik. Bu bo'ladigan gap-ku. Sen-chi, judayam ko'p gapirasan. Ayniqsa umuman olganda degan gapni oshirib yuborasan. Men qara. Nima? Yaxshi emas ko'p choy ichib qolish. Nima demoqchisan? Birinchidan, qiz bola boshing bilan shu restoranda yurishing yaxshi emas. Ikkinchidan, yana o'sha ishing yoqmayapti menga. Menga qara. Menga qara. Birinchidan, men seni xotining emasman. Ikkinchidan, men qayerda ishlayman, buni o'zim bilaman. Yo, menga qara. Sen u choy chaqani ayol kishidan olaymi, erkak kishidanmi? Ayol kishidan. Qara, lekin erkak kishidan olgan bo'lsang, men tagiga yetaman. Umuman olganda, baribir men qarshiman lekin. Ha, onash. Salom yo, xayr yo. Tinchlikmi? Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Dada, kelasi hafta kollejimizda majlis. Bormasangiz bo'lmaydi. Mayli. Iltimos, o'sha kuni umuman ichmang. Bo'lmasam kechagiga o'xshab, do'stlarim oldida sharmanda qilib qo'yasiz. Bol. Abu nega qovog'izdan qor yog'yapti desam gap bu yoqda ekanda. Shunaqa deng ona qizim. Kechigi 10 mingta druziyasi bor tirmizaylar. Seni o'rtoqlaringmi? Shular ham o'rtoqmi? Men jiddiy gapiryapman dada. Men ularga hech ham yomon gap gapirmadim. Men jiddiy gapiryapman. Bo'ldi. O'sha kuni ichmasdan majlisimga borishingiz shart. Bo'l. Gap yo'q ona qizim. Iltimos dadajon. O'sha kuni umuman ichmang. So'z beraman. Shu gapingizga juda ham ishongim kelyapti. Mayli, men darsga bora qolay. Bor. Yaxshi bor. O'sha kun kelsin. Hammasini yes qilaman. Ota-onalar majlisi bo'ladi, men bormayman. Boraman. Rahmat dada. Qattaydi. Ye badaringa la'nat. Kayfiyating yo'qmi bugun? Yo'q, yaxshi kayfiyatim. Boydan beri qarayman, kayfiyating umuman yo'q. Bilmadim, yaxshi. Ertaga ota-onalar majlisida xabaring bormi? Dading keladilarmi? Xudo xohlasa. Kelmasalar ham bo'lmaydi-da. Shuncha yildan beri biror marta ham kelganlar yo'q. Gapirish kerak edi. Unaqa bo'lmaydi-da. Bu yil oxirgi yilimiz bo'lsa. Agar bu safar ham kelmaydigan bo'lsalar, o'zim borib gapiraman seni nomingdan. Menga qara. Anu, Bekzod bor-u? Nima? Kecha sen haqingda gapiruvdi. Senga qiziqib qopti. Sen haqingda mendan surishtiryapti. Yaqin dugonasisan, qanaqa, xarakteri qanaqa, nima u, nimani yaxshi ko'radi, hammasini bilmoqchi. Etiberganim yo'q, lekin... mayli de, bilsa nima bo'ladi. Umuman olganda Bekzod yomon bola emas. Agar shu Bekzod bilan yaxshi bo'lib ketganda munosabatingiz, juda ham xursand bo'lardim. Agar shu bola haqida meni munosabatim qanaqaligini so'raydigan bo'lsang, umuman olganda xabati yaxshi. Gapirib-gapirib charchadim. Ey! Yetib keldik, tushamiz. O'zingga keldingmi? Yur, bo'l, o'tib ketamiz.
pulni qayerdan olding? Ovqat so'zimi, oyijon. Sizchi? Gapni chalg'itma. 15 daqiqada aeroport kelgan. Sizni kutaman. Furqat tushuntirib gapirsin. Hammasini o'zim bosdi-bosdi qilib, keyin sizga qo'ng'iroq qilaman. Oy, manjaraqlar.